Assalomu alaykum, obunachilar. Men Xivada, Arda Xivadamiz. Xudo xohlasa. Bugun iyulning biri. Iyun nima? Biri bugun Beram. Beramda keldik, yine Arda Xivada garmonlatibdilar. Choyxona, usti manzara ko'radigan. Kelib ko'raverasizlar. Tavsiya etaman, dum zo'r ekan bu yerlar. Yine bu yerdan Banatepaga ham chiqamiz ekan. Obunachilar, bu gemini ustida yuribmiz, obunachilar. Yine unda uji gemini. Yine Arda Xiva ko'p keng ekan bu yerlar. O'zim, obunachilar, o'zim Xivada o'ltirib hali kelmadim. Birinchi kelishim bu yerlara. Yine. Hozir ayim bilan keldik. Ayim bilan keldik. Onajonimman. Kelinglar, tavsiya etaman, zo'r. Dum. Aylanib chiqqisiz. Charchab ketasizlar.